السلام عليكم ورحمة الله. مسلمان برادرلارم. هم كورغان. من شو حرامد إشتلاره. ونه قريلر هند إشلايدا. سبحان الله. لكن هيك كم بالمايدك من شو إشتلاره خير ده يوتشاره. بلادي يوتهكون جوي خير ده. سبحان الله. حرامد يقم يا حرامنا مزاقم. حاضر سورة بيرم. السلام عليكم. وعليكم السلام. يعني وش ما يبدأ؟ سبحان الله. وش تبص له؟ لكن سبحان الله بلار تريد جونج جدائم بزاق. جدائم مكة دين يقر ما كلامي تر جوا ده ترشاد. السلام عليكم. طيب. كيف حالك تمام؟ أنت تشتغل هنا إيه؟ الحمد لله. بس أين الساكنة؟ يعني تعيش من مكة ساكنة. كم كيلومتر من الحرم إلى ساكنة؟ 14 كيلومتر. بعيد مرة في الجبل إيه؟ إيه والله. في طريق اسمان بلاد. أها. ترك اسمان بلاد. أها. بس أنت متى تعيشون في البيوت أو ممنوع؟ أنا ما ما شاء الله ما شاء الله جزاكم الله خيرا. يعني سبحان الله بلار مسجد الحرم ده إشلايده لكن أولار من المسجد الحرم ده يقريمز. يعني أسامة بلادين كوچه سبوركن وشيرده خص إشتلارغا لما قلنغان أوبشجد قرلغان عنش أوبشجد ده يششاده. سبحان الله لكن جدائم أزاق بلار ده بيبل أوبار بيبل أوبكين شدوغا خص أبتوبسلار بار. سبحان الله. ما ينه بيت تقاب ده قيتر بده الله için işleymen الله yolda işleymen digan adamlar cüdayem kam. سبحان الله. Bularda işini bizde Orta Osiyo'nun yigitleri kıla olsayam lekin bular turgan joyda turolmaydı. Bu hakikaten ham doğru. Bular isqa o'rgangan. Lekin bizde Orta Osiyo'nun balları İstika çıday olmaydı. Bular turgan joy cüddayem issiq joyda. Kontaynerlariyam boru. Lekin baribir bizde o'zbeklarimiz, hojilarimiz, qirg'izlarimiz ko'tara olmaydi. Men sizlarga yana aniqroq, yana batafsil aytib beraman sizlarga. İnşallah. Hammasi Pokiston, India, Bangladesh. Bu pas iş emas. Buna acırı bor. Mana şulardan man suhbat kılıç ders görüman. Mana bilerde kibir yok. Kibir yok. İnşallah yine sizlerde devamını aytıp verirmen. İnşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Mescid-i Haram'dan. Assalomu alaykum va rahmatulloh musulmon birodarlarim. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Mana Makka da juda ham stroyka bor. Mana stroyka ishlab yotibdi odamlar. Lekin mana bu ko'rib turganlaring mana shu uylar bor-ku. Bu yer xos vaqtinchalik mana shu Masjidil Haramda spetsialistlar mana shu yerda turishadi mana. Mana shu yerda. Alhamdulillah. Mana bu tarafta ham bor. Vaqtinchalik. Qachon Masjidil Haram qurilib bo'lgandan keyinga bu uylarni bu yerdan oladi. Endi u emas, shuna bir nima yashaydigan joy qilib qo'yishgan. Alhamdulillah. Mana ko'rganlaringizdek. Bu yerda endi qanaqa ishchilar turadi? Bu yerdagi ishchilar mana bu elektriklar, zamzamni to'g'irlaydiganlar,
tokni to'g'irlaydiganlar ana shu tilman chiqdi-ku ishchilari. A boshqa ishchilari haramni polini yuvadiganlar, ularni mana chiqyapti ishchilari. Ularni turadigan joyi uzoq. 8 km, 7 km haramdan uzoq. Mana. Ana shunday musulmon birodarlarim. Qanday yaxshi bu yerda ishlaydi va yaqin va sharikatdanda firmalardan. Mana Masjidil Haramga yetib ketmasdi mana ular ishlaydi. Ichini ololmayman chunki agar ichini olsam qo'ymaydi axronalari mumkin emas. Mana Masjidil Haramga yetib keldim alhamdulillah. Bu ham sizlarga bir ma'lumot bo'ldi alhamdulillah. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Xos sizlarga Makka shahridan Masjidil Haramni nomi yonidan. Ana shular yashaydigan joylari.